Jigarlarim, hamma bayram bilan bog'liq bo'lsa, biz скидка qilamiz, короче. Buni qaranglar, yomon интересный bo'ladi. Ketdik, qani, bismillah. Bizga подписка bo'lgan bo'lsa, telefonni bittasini yutib oladi. Так, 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 так. Kim bor, kim bor? Kim bor? Odam yo'q bo'lyapti, uyatish bo'lyapti, bunaqa qilma deyaplar avvalda. Ukalarim, kim menga подписка bo'lgan? Подписка bo'lgani bormi? Alaykum assalom. Подписка bo'lganmisan? Men ham Ko'rsat. bo'lganman aka, подписка. Ko'rsat, ko'rsat. Ha, telefonim. Подписка bo'lganingni ko'rsat. Qoch, qoch. Qachay. Hop, chekar otasiz. Mashalloh, подписка bo'lgan ukam, qara. Ikki telefondan bittasida telefon bor, o'zidan chiqqani, bittasida boshqacha telefon bor. Agar o'zidan chiqqanini topsang, telefon senga bo'ladi, bo'ptimi? To'xtab tur, to'xtab tur. To'xtang. Tanla. Men ham ko'rib qolaman. Tanla. Ketdi. Qani, bismillah. O'ziniki chiqsa senga. Chiq endi mana shu bolaga. Voyda! Nima bo'lyapti? Mana ukam senga подарка. Rozimisan? Rozi, rahmat. Bo'ldi, ukam. Pulli telefon. 10 000 so'mlik telefon. De, mana. Bo'ldi, давай. Hop.